O'quv mavsumi boshlanishi hamda aholining asosiy qatlami jamoat transportidan foydalanish inobatga olgan holda yo'l patrul xizmat xodimlari piyoda, mototsiklda va avtomobillarda xizmat olib borgan holda yo'nalishli transport vositalarining tezkorligini oshirish va sifatli xizmat ko'rsatilishini ta'minlash maqsadida alohida ajratilgan tasmalar mavjud ko'chalarda, bekatlar atrofida xizmatga jalb etilmoqda. Ularning asosiy vazifasi boshqa haydovchilar tomonidan ushbu joylarda qoidabuzarliklar sodir etilishining oldini olishdir. Yo'nib tashisiz. Ha? Litsenziyangiz bor. Bor. Lekin sizning litsenziyangiz yo'nalishli transport vositalarining harakat uchun ajratilgan alohida tasmada to'xtab turishga ruxsat bermaydi. Lekin ajdanidaman, nima shaxmatim yo'q. Siz ajdanida bo'lsangiz, hop. Aynan avtobuslar harakat uchun mo'ljallangan tasmada emas. Hop, bo'ladi. Boshqa joyda turishingiz mumkin. Ha. Tushuntira oldimmi? Ha. Bu tasmada faqatgina yo'lovchini chiqarish yoki tushirish uchun ruxsat etiladi. Ha. Bundan keyin harakat davom ettirib, tasmani bo'shatish chorasini ko'rishingiz kerak. Hop, bo'ladi. Hop. Tushuntira oldimmi? Hop. Yo'lovchi chiqqandan yoki tushgandan keyin siz harakatni davom etib, ushbu tasmani bo'shatishingiz kerak. Hop, men sizni tushundim. Endi sizga ham savol. Men yo'lovchim yo'q, men narsa olgani keldim. Narsa olgani kelgan bo'lsa, qarang, endi qarang. Bu tomon atrofdagi mana bu yerda mana to'xtash joylari bor ekan, mana bu yerga kirsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerga avtomobil sig'adi. Ha, mashina, hop, sig'sa ham deyman mabodo. Mashina bo'lib qolsa nima qilamiz? Bab qo'yamiz. Mashina bo'lib qoladigan bo'lsa ham, siz lekin alohida ajratilgan tasmada to'xtashingiz mumkin emas. Yaqin atrofdagi bironta to'xtash joyiga kiring. Kepishkonga yoki mumkin bo'lgan joyda to'xtangdi. Piyoda 50 metrmi, 60 metrmi kelib, narsangizni olib ketishingiz mumkin. Bo'ldi, hop. Tushuntira oldimmi? Tushundim. Qoidalarga rioya qiling. Rahmat. O'ng tomonga burilmoqchi bo'lsangiz, ko'chalardan oldin mana bu kabi uzuq-uzuq chiziqlar bor tomonidan ushbu alohida tasmaga qayta tizilib, burilishni amalga oshirishingiz mumkin. Tushunaman. Tushuntira oldimmi? Hozir ushbu ko'rib turganingiz 01B410HB transport vositasi A tasmada harakatlanib kelayotganlik sababli to'xtatib tekshirilganda haydovchining me'yoriy hujjatlari yonida emasligi aniqlandi. Bu holat yuzasidan demak, maxsus evakuator chaqirib, transport vositasini vaqtincha saqlash uchun jarimaga olib boryapmiz. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ayni vaqtda poytaxtimiz Toshkent shahridagi Amir Temur shoh ko'chasidamiz. Ushbu ko'chada qatnov qismining o'ng chetki qismida yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasma tashkil etilgan. Tasma tegishli belgi hamda chiziqlar bilan jihozlangan. Ko'rib turganingizdek, mana bu kabi 1-1 chiziqlar bilan boshqa tasmalar ajratilgan. Haydovchi o'nga burilmoqchi bo'lgan vaziyatda uzuq-uzuq chiziq bor tomondan ushbu tasmaga qayta tizilishi, ya'ni tasmaga o'tishi va o'nga burilishni amalga oshirishi mumkin. Shuningdek, haydovchi yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish bilan bog'liq vaziyatda ham ushbu tasmaga o'tishiga va to'xtashiga ruxsat beriladi. Haydovchi yo'lovchini chiqarib yoki tushirib bo'lgandan so'ng tasmani bo'shatish choralarini ko'rishi lozim. Yo'lovchini zudlik bilan chiqarib, tushirib, harakatni davom etib, alohida ajratilgan yo'nalishli transportlarning harakati uchun mo'ljallangan tasmani bo'shatishingiz lozim. Qat tasmada to'xtab turib, odam kutib turib, boshqa jamoat transportlariga xalaqit berish qat'iyan taqiqlanadi. Yo'lovchingiz chiqmasa, siz 5 daqiqa, 10 daqiqalab to'xtab qolib, jamoatni tashiydigan transport vositalariga harakatiga xalaqit berib to'xtab turishingiz noto'g'ri. Tushuntira oldimmi? Harakat davom eting. Rahmat. Damas haydovchisi, Damas. Avtobus balalardan chiqin chapga. Alohida ajratilgan tasmalarning tashkil etilishi, ushbu tasmalarda yo'nalishli transport vositalarining xavfsiz va erkin harakatini ta'minlash maqsadida yo'l patrul xizmat xodimlarining ham xizmatga jalb etilishidan asosiy maqsad jamoat transporti xizmatining sifatini yanada yaxshilashdir. Bizning istagimiz yo'lovchilar o'z ko'zlagan manzillariga tez fursatlarda sog'-salomat yetib olishlarini ta'minlashdir.